Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Videolarimizdan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lishni va videolarimiz keng ommaga tarqalishiga o'z hissangizni qo'shgan holda like tugmachasini bosib qo'yishni yodingizdan chiqarmang. Biz sizga eng saralarini taqdim etishda davom etamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Ortiqcha vazn hamda qon bosimidan shikoyat qiluvchi azizlarimiz uchun maxsus taklif. Ushbu bilaguzukni atiga 49 ming so'mga xarid qiling. Sizlar uchun ajoyib mahsulotlar hech kimning yordamisiz. Oson buyurtma qilishingiz uchun kommentariya va opisaniyadagi ssilka qoldirdim. Ustiga bosing va oson buyurtma qiling. Atiga 49 ming so'm. Mashhur inson o'ldirib ketildi. Rayhon Ulasenova ijtimoiy tarmoqlardagi Instagram sahifasida shunday surat joyladi. Mohinur bilan uyni yig'ib terib bo'lganimizdan so'ng qaynonam "Hoy Rayhon, kelmaysan, o'tirmaysan" dedilar. Oldilariga o'tqizib olib. Bugun qizing ikkalang tinmasdan xizmat qildilaring. Baraka topinglar. Endi shu yugur-yugurlar xizmat qilgan oyoqlaringni silab qo'yay dedilar. O'zim ming xijolatdaman. Yo'q deyish noqulay. Qaynonamning umrlari uzoq bo'lsin. Amin. To'g'risini aytsam, bu oilada juda erka va erkin kelinman. Alhamdulillah. Qaynonamning ismlari Rayhon. Qashqadaryoda 50 ming so'm uchun mashhur sambochi o'ldirib ketildi. Sambochi To'ra Aliqulov otib o'ldirilgan. Qashqadaryoda sambochi To'ra Aliqulov qo'lbola usulida yasalgan quroldan olgan jarohat oqibatida shifoxonada vafot etgan. Unga o'q uzgan fuqaro hodisa joyidan qochmoqchi bo'lganida İçki İşler Boşqarması tezkor xodimlari tomonidan ushlangan.